Xitoy saqchi doiralari Qumulda qishliq tozalash harakati boshlagan. Xitoy saqchi doiralari Xitoyning Chag'an bayrami yaqinlashib kelayotgan paytda Iverg'ul rayoni, ya'ni burunqi Qumul shahrining amonligi murakkab deb qaralgan rayonlariga qarta qishliq tozalash harakatini boshlagan. Xitoy hukumatı 2022-yili aslidagi Qumul viloyatini amaldan qoldirib, uni viloyat darajali Qumul shahri qilib o'zgartgan. Aslidagi Qumul shahrini Iverg'ul rayoni qilib o'zgartgan edi. Bu yil 4-yanvar kuni Iverg'ul rayonlik jamoat xavfsizligi idorasi o'zining ijtimoiy taratquvi hisobida maxsus video e'lon qilib, saqchi kuchlarining keng ko'lamli safarbarlik yig'ilishi o'tkazgan va qishliq tozalash harakatining boshlanganligini e'lon qilgan. Videoda ko'rsatilishicha, qishliq harakatning asosli nishoni rayondagi amonliqi murakkab joylarga qartilgan bo'lib, bir tutash markazlashtirib tozalash va umumyuzlik tuzitish elib berilganligi davron qilingan. Videoda Qumul shahrining Iverg'ul rayonida elib berilgan qishliq harakatning qanchalik vaqt davomlashganligi va amonliqi murakkab rayonlarning konkret qaysi joylarni ko'zda tutilganligi aniq aytilmagan. Halbuki bu harakatda rayondagi Uyg'urlar to'plashib o'ltiraqlashgan yezi kentlar va mahallalarning nuqtaliq tozalash nishoni qilinishi andish qo'zg'amoqda. Mazkur qishliq harakatning Uyg'ur elining Altay, Yakan, Makit qatorliq viloyat va shaharlardami elib berilayotganligi ma'lum. Xitoyning bu qitimliq tozalash harakatining Xitoy doiralari 2016-yildan beri Uyg'ur elida hech qanday terrorlik va zo'ravonlik vaqasi yuz bermadi degan tashviqotni ilgari suratgan bir paytda boshlanishi kuchli diqqat qo'zg'amoqda.